Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhtaram azizlar, qiyomat qoyim bo'lgandan keyin hamma so'roq-savol qilinib bo'ladi. Azoblanadiganlar azoblanadi va biz bilishimiz kerakki, kimiki bu dunyoda Allohga iymon keltirgan bo'lsa-ki, la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan bo'lsa-ki, kim Allohdan o'zga iloh yo'q, faqat yolg'iz Alloh deb bunda mustahkam turgan bo'lsa, albatta u jannatga kiradi. Gunohlari uchun ma'lum bir azoblarni olar. Alloh xohlasa kimlardir gunohlarini kechirib yuboradi. Bu Allohning irodasida. Shirk va kufrdan o'zimizni saqlagan holda boshqa gunohlarimiz uchun tavba tazarru qilib, istig'forlar aytib Allohdan rahmatidan umid qilib jannatga kiramiz. Jannatga azizlar bizni faqat Allohning rahmati olib kiradi. Mana shu Allohning rahmatini umid qilamiz. Hamma hisob-kitoblardan o'tib bo'lgandan keyin Kavsar suvidan ham ichib seroblar bo'lamiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning o'zlarini qo'llaridan suv ichiladi azizlar. Havzi Kavsar suvini ichgandan keyin qaytib inson chanqamaydi ekan, ammo jannatdagi suvlarni esa endi chanqog'ini bosmoqlik uchun emas, rohatlanmoqlik uchun ichilar ekan. Hamma hisob-kitoblar tugab, jannat tomon kelyapti. Siz azizlar ham mana shu jannat tomon ketayotgan ichidasiz. Alloh Qur'onda aytadiki, astaizu billah, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila al-jannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Alloh aytibdiki, va robblariga taqvo qilganlar jannatga top-top bo'lib, guruh-guruh qilib olib kelinadi. Toki o'sha jannatga yetib kelgan chog'larida jannatning eshiklari ochiladi. Bilasizmi, u yerda sizlarni kimlar kutib oladi? Ushbu oyatda Alloh aytayaptiki, hatta ja'uha, hatto ular keladi jannatni oldiga, va futihat abwabuha, va jannat eshiklari ochiladi, va qala lahum khazanatuha, va jannat oldida tizilib turgan farishtalar siz azizlarga qarab, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Qandagam yaxshisizlar, salomlar bo'lsin, xush keldinglar. Bas endi mana shu yerda abadiy qoluvchi bo'lib jannatga kiringlar deb nido qiladi. Jannat oldida farishtalar salomi ila kutib olinganini ko'rgan har birimiz oyatda nimalar deyishimizni ham aytayaptiki, u yerda jannatga kirayotgan jannatiylar istaizu billah va qalu alhamdulillahillazi sadaqana va'dahu va awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul 'amilin. Jannatga kirayotganlar bizlarga bergan va'dasini ros qilgan va bizga bu yerni, ya'ni jannat yerini meros qilib bergan Allohga hamdlar bo'lsin. Undan xohlagan joyimizni olamiz dedilar. Bas amal qiluvchilarning ajri qanday ham yaxshi bo'ldi. Oyati karimada ko'rsatib qo'yganidek farishtalar kutib olgandan keyin, salom berganlardan keyin hammalarimiz alhamdulillah deb jannat tomon kiramiz ekan. Man hammalarimiz deb gapiryapman. Mana shularning ichida bizni bo'lishligimizni orzu qilib, Allohdan so'rab, niyatimizni xolis qilib gapirmoqdamanki, azizlar, jannatda har bir jannatiyni o'zini joyini, maqomini tayyorlab qo'ygan Alloh. Uning qasri bor, uning makoni bor, lekin u yerga kirib biz qayerga boramiz deb so'ramaymiz ekan. Jannatga kirganlarni o'zlarini joyini topadigan qilib Alloh taolo ilhom berar ekan. Hamma o'zini joyini o'zi topib boraverar ekan. Qarang, biror tisi yetalar, mana bu siz joyingiz demas ekan. Siz jannat tomon kirib bordingizda ketyapsiz. Yo'llar shunday go'zalki, atroflar ta'rifga sig'maydigan go'zallik. Tog'lar, bog'lar, na sovuq bor, na issiq, shunday bir go'zal shaboda, shunday bir muattar hid, shunday bir go'zallik ichida jannatiylar mas holda ketyaptilar. Yo'lda ketayotgan mahalingizda yo'l bo'yidagi anhorlarga ko'zingiz tushadi. Anhorlar oqib turibdi, birlarda asal, birlarda sut, birlarda sharbat, sharoblar oqib turibdi. Xohlaganingizni ichib serob bo'lasiz, xohlaganingizni ichib rohatlanasiz. Eng qizig'i ushbu daryolar havoda oqyapti. Yerda oqizib qo'ygan Alloh jannatda havoda oqizib qo'yishlikka ham qodir ekan. Bu narsalarni ko'rib-ko'rib ketyotib, birdan sizni qasringiz yo'liga ketayotganingizda bir gulga ko'zingiz tushib qoladi. Shunday go'zal gul ekanki, xaliginga mahliyo bo'lib, bunaqa go'zal gulni ko'rmaganman deb gulni oldida 40 yil qolib ketasiz ekan.
Farishtalar aytarkan, ey banda yurgin, bu gulga qarama, bundan da go'zalroq, bundan da hali mahliyo qiladigan narsalar qarab turibdi. Ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan, tasavvuringa kelmagan narsalar bor, yur deb boshlarkan. Bitta gul shuncha oshiq qilib turgizib qo'ydi, endi u yoqni nima kutyapti? Yo'lda ketyotib so'ravoramiz ekan. Mana bu ham mengami? Ha, senga dedi farishtalar. Mana bu tog'lar ham menikimi? Bu ham seniki. Bog'larchi, bu ham seniki. Hamma yo'q menikimi? Hamma yo'q seniki. Yurgin, odimlagin. Ketib-ketib borganda uzoqdan o'zini qasrini ko'rar ekan. Mana bu qasr seniki. Azizlar, jannatdagi qasringiz Alloh muborak qilsin. Bu jannatdagi qasrning g'ishlari tillodan, uning o'sha g'ishni o'rayotganda ishlatiladigan qorishmalari mishki ambardan. Shuning uchun uzoqdan mishki ambarlarni hidi urib turar ekan. Muattarlik shunchalik bo'lar ekanki, odam aqlini yo'qotar ekan buni hidlaridan. Kumushdan, oltindan bo'lgan g'ishlardan qurilgan qasr. Tashqaridan qarasangiz, ba'zi joylarini ichini ko'rasiz, ba'zida esa tashqaridagilarni siz bemalol ko'rasiz. Tasavvur ham qila olmaydigan darajadagi Allohning marhamati bilan bu qasrga kirib boriladi. Darvozalar, eshiklar qasrniki ochiladi. Sizni u yerda sizga muntazir bo'lib Alloh tomonidan yaratilib siz uchun xizmatingizga qo'yib qo'yilgan xuri g'ilmonlar peshvoz chiqib kutib oladilar. Shunday g'ilmonlarki, shunday xizmatkorlarki, ularni Qur'ondagi oyatni vasfiga muvofiq aytadigan bo'lsak, xuddi yerga sochib qo'ygan marjondek. Xush keldingiz, marhabo. Bu sizning qasringiz muborak bo'lsin. Ichkariga kirganda birinchi bo'lib sizga ro'paro keladigan sizning jufta halolingiz, sizning ayolingiz bo'lar ekan. Hayron bo'lmang. Jannatda ayoling bo'ladimi? Ha, azizlar. Qur'oni Karimda hum va azvajuhum degan. Ular jannatiylar va ularning ayollari deb keltiriladi. Hozir ehtimol so'zimizni eshitayotganlar bir oz ayolidan ranjiganlari bo'lsa, bir oz ayolingizdan ko'yningiz to'lmaganingiz bo'lsa, hukm chiqarishga oshiqmang. Siz jannatdagi qasringizda ko'rgan ayolni ko'rib, xushingizni yo'qotasiz. Mana shu meni ayolimmi deysiz? Ayolingiz shunday go'zal bo'larkanki, agar jannat ayolini bitta ro'moli bu dunyoga tushadigan bo'lsa, dunyo uni oldida lol. Jannatning qasrining ichiga kirsangiz, u yerda shunday bir jihozlar qilingan, hozirgi tilimiz bilan aytsak go'yoki divanga o'xshaganlar, suvriga o'xshagan narsalar, har biri o'z joyida. Billur idishlar, ovqatlarni, suvlarni quysa ichidan ko'rinib turadigan idishlar, uyini ichidagi muattarlik, mana bu narsalarni ko'rib oshiq bo'lasiz. Sizga hammasini tanishtiryapti. Ko'r buni deyapti farishtalar. Hamma oshiq. Tashqariga chiqasiz. Qasringizning orqasidagi bog'larni ko'rasiz. Bu dunyoda biror marta ko'rmagan mevalaringiz bor. Olma yegim kelyapti deysiz, olma pishib, daraxtlari sizga asta shoxlari egiladi. Jannatda ovqat yeyverasiz, suvlar ichasiz, u yerda hojat qilish yo'q, u yerda burun qoqish yo'q, u yerda tupurish yo'q. Hatto badandan chiqqan terlar ham mishki ambar bo'lib chiqadi. Hamma rohat farovatlar turgan bir paytda, bilasizmi nima bo'ladi shu payt? Azizlar, Alloh haqqi azza va jallaning nidosi kelar ekan. Ey jannat ahallari, assalomu alaykum. Ey jannat ahallari, sizlarga salom bo'lsin deb Alloh haqqi azza va jalla salom berar ekan. Buni eshitishlikdan ortiqroq rohat bormi azizlar? Butun jannat ahli o'zimizni yo'qotgan holatda Allohumma antas salam va minkas salam va ilayka yarji'us salam, ya Rabbim, seni o'zing salomsan, sendandir barcha salomlar. Tinchlik, ofiyatlik sendan bizga keladi va butun salomlar senga qaytadi deb yuboramiz ekan. Shu payt Alloh haqqi azza va jalla jannat ahliga qarab, ey ahli jannat, mendan nima istaysizlar? Nima xohlaysizlar? Nimani ziyoda qilay deydi ekan. Shunda jannat ahlini so'raydigan narsasi hayron bo'lar ekan. Ya Rabbim, bizlarni gunohimizni kechirding. Bizlarni mana shunday jannat bilan ne'matlantirding. Shuncha narsalarni ko'rib, biz yana nima ziyodalikni so'raymiz? So'ranglar, bugun sizlarga ziyoda qilinadigan kun, nima xohlaysizlar? Aytamiz ekanki, ey Rabbim, bizdan rozi bo'lishingni so'raymiz. Alloh aytarkan, ey bandalarim, agar rozi bo'lmaganimda sizlar jannatga kirmas edinglar. Sizlardan rozi bo'lganligim uchun sizlar bugun jannatga kirdinglar. Ziyodalik so'ranglar, nima xohlaysizlar? Shunda jannat ahli so'rar ekan, Robbim, seni ko'rishlikni xohlaymiz. Shu payt Allohni to'sib turgan barcha pardalar ochilar ekan va jannat ahli Alloh azza va jallani ko'rishga musharraf bo'lar ekan azizlar. Uni tasavvur qila olmaymiz, uni aytib bera olmaymiz.
lekin Alloh azza va jallani ko'rishlik degandagi tasavvurni qilganimiz o'zidayoq yuraklarimiz xinadan chiqib ketay deyapti. Go'yoki butun dunyoni tark qilsak-u, hozirda o'zida jannatga borib qolsak-u, hozirda o'zida Alloh azza va jallaning bizga qarab turib salom berganini ko'rishligini Alloh nasib qilsa deb yuborasan inson. Lekin hamma narsani vaqti soati bor. Allohdan so'raylikki, mana shu Allohni diydorini ko'rishlikni Alloh bizga nasib qilsin. Allohni diydordan keyin boshqa narsalar endi insonda jannatdagi ne'matlar endi hech narsa bo'lmay qoladi. Balki eng katta mukofot Alloh azza va jallani ko'rishlikdir. Mana bu siz bizlarga va'da qilingan narsaning eng buyuki bo'ladi. Jannatning sifatlarini gapirganimizda soatlab, kunlab gapirib berishimiz mumkin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qancha gaplarni gapirib berganlar. Bugun biz bir ozgina mana shu jannatga Alloh bizni zavqimizni, shavqimizni oshirsin deb sayr qildik xolos. Allohdan so'rab qolaylikki azizlar, jannatga kirishlikka intilaylik. Hammamiz uchun jannatdagi joyimizni hozirlab qo'yilgan ekan, shu dunyoda o'zida uni obod qilaylik. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam kim subhanallohi bihamdihi va subhanallohil azim desa jannatga bir daraxt ekadi dedilar. Birgina zikr bilan bog'imizga daraxt ekamiz ekan. Daraxtni ko'paytiraylik azizlar. Yaxshi amallar bilan jannatdagi qasrlarimizni ko'paytiraylik. Modomiki hammamiz bir kuni Allohni mag'firatiga uchrab jannatga kirishni umid qilar ekanmiz. Bir-birlarimizni gunohlarimizni kechirishni, bir-birlarimizni af qilishni va bir-birlarimizni sevishni o'rganaylik. Alloh hammamizni jannatda jamlasin.